Assalomu alaykum, parranda ishqibozlari. Mana tayyor qanaqa kataklaringiz bor deb so'raganlarga mana hozircha to'rtta katagimiz bor. Qulayroq deganlarga. Xo'p, bunisining razmeri uzunligi 2 metr, eniga 1 metr, balandligi 1.20, tagi setkali varianti. Bu katagimiz ham xuddi shunday razmerda, bo'yiga 1 metr, eniga 1 metr, uzunligi 2 metr, tagi yerli varianti bular. Oxirlari mana ochiladi, qo'lni kesmaydigan qilib tayyorlangan. Tovuqni bo'ynini ham kesib qo'ymaydi. Bu ham xuddi shu razmerda, sveti boshqa, rangida farqi bor xolos. Bu katagimiz uzunligi 2 metr, balandligi 1.30, eniga 1 metr, ikki xonali varianti bu. Mana bu yerda ham to'sib qo'yganmiz. Bu tomonda cho'ja boqsa bo'ladi, bu tomonda katta tovuqlar yursa bo'ladi. Bu tomonda mana chiroyli qilib tuxum oladigan eshikchalari ham bor. Kimgadir shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, 94 kodi bilan 177 33 15 raqamiga telefon qilaverasizlar. Narxlarini kelishilgan holda qilib beramiz. Iloji boricha qulayroq qilib beramiz mana shu kataklarimizni. Aloqaga chiqaverasizlar.